natriy kuchli karbonat kuchsiz ishqoriy muhit bo'ladi va to'g'ri keladi birinchisi ikkinchisi alyuminiy nitrat alyuminiy kuchsiz nitrat kuchli kislotali muhit bo'ladi kislota qismi kuchli bo'lgani uchun va to'g'ri kelmaydi uchinchisi kaliy ftorid kaliy kuchli ftor kuchsiz ishqoriy muhit bo'ladi va to'g'ri keladi to'rtinchisi rux sulfat demak ruh kuchsiz sulfat kuchli kislotali muhit bo'ladi gidrolizidan va to'g'ri kelmaydi bir va uch degan javob olishimiz kerak a variant